Assalomu alaykum demadinglar, so'rayapman. Assalomu alaykum, kanalimiz doimiy obunachilari va endi obunaman deb turgan mehmonlari. Kanalimizga xush kelibsizlar. Kelayotgan roza Ramazon oyi bilan chin qalbimizdan tabriklaymiz. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Bugungi videorolimiz juda tez tayyor pishadigan skavorodkada chiroyli taom ko'rsatam, go'shtsiz. Go'shtsiz. Yaqinlashtiramiz. 8 dona kartoshka kerak bo'ladi, 1 dona piyoz kerak bo'ladi. Tak. Achchiq qalampir. Bu achchiq qalampir bas, lekin shirin, shirin qalampir jo o'ta achchiq bas. Kerakligini qo'shamiz buni. Tak, 3 dona tuxum kerak bo'ladi. Qolgani un kerak bo'ladi. Mana bu yerda un kerak bo'ladi. Qolgan priправаlarni ekranda yozib qoldiramiz. Qancha nima qo'shayotganimizni. Birinchi ishimiz kartoshkamizni tyorkadan chiqarib olamiz. Kartoshkani tyorkadan chiqarib olamiz. Bismillahirrohmanirrohim. Allohim yuzimizni yorug' qilgin. Kartoshkani chiqarib oldik, piyozni ham chiqarib olamiz. Nima bo'lsa olg'a ko'zda chiyapti. Piyoz turganchimi? Ha, deb. Bechora ko'zda chiqib ketdi. Tak, kartoshkani, piyozni tyorkadan chiqarib oldik. Qo'yaver, ilmay qo'y, ilmay qo'y, sizga bo'laveradi. Ha, endi qalampirda ozgina qalampir turg'ib olamiz. Achchig'i juda ko'p emas. Prosta bu svet uchun, aromat uchun. Yarimtasi yetadi. Qalampirni mayda kubik qilib turg'ib olamiz. Va ozgina ko'katimiz bor. Ko'katni ham turg'ib olamiz. Tak, buni addemga solamiz. Endi kartoshka bilan piyozni yaxshilab suvun chiqarib yuboramiz. Bu kraxmali kerak emas bizga. Bu tovoqqa solib yuboramiz mana. Albatta tayyorlab ko'ringlar, bu iftorlik uchun, ham saharlik uchun ham mazzali zo'r bo'ladi. Issiq ovqat, issiq ovqatda svejiy ovqat baribir mazza bo'ladi. Chiqarib siqib tayyor qilib oldik. Endi bunga nachinka bizga ozgina priправаlar kerak bo'ladi. Ozgina tuz, tuz tamga qarab solaveramiz. Ozgina paprika. Tak, endi 2 osh qoshiq un solamiz. 2 osh qoshiq un mana. Unda kami ko'slari bo'lsa, yana qo'shib yorsak ham bo'laveradi. 3 dona tuxum chaqib olamiz endi. Demak. Endi aralashtirib, yaxshilab aralashtirib olamiz. Bizning farshimiz, nachinkamiz tayyor bo'ldi. Ozgina murch sovuryapmiz. Bu taomda go'shtlari ham bor. Bu go'shtligini har xil boshqa taom ya o'xshatib tayyorlab ham ko'rsatamiz, chunki bu rosa tez tayyor bo'ladigan taom. Tak, endi tayyor bo'lgan nachinkamizni 3 ga bo'lib olamiz. 3 ga bo'lib olsak, mana shunaqa 3 ta 3 marta 3 marotaba pishiramiz. Tak, skavorodkani yoqqan piltamiz yoqqanmiz. Ozgina yoqib qo'yib, pilta baland emas, o'rta holatda. Tayyor bo'lgan nachinkamizni solib forma chiqarib olamiz. Qopqog'ini yopamiz sirasi. Bir taraf qizargunga qadar kutib turamiz. Ko'zatishyaptimi? Ko'zatishyaptimi? Mana. Artib olinchi. Bechora, bechora ovqat qilaman deb charchadingizmi? Oradan 2 daqiqa o'tdi. Uje bir tarafi qizarib pishdi. Yengil ko'rsatsak ham bo'ladi. Mana. Qaysi ideal holatda. Endi buni sal aylantirib olamiz. Mana. Вообще chotki chiqardi xolasi. Yana 2 minut, 3 minut qo'yib qo'yamiz. O'rta plitamiz past olovda, chunki
kartoshka tez pishadi. Shuning uchun tez qorayib ketmasligi uchun skvorodka ham yupqa bo'ladi. Shuning uchun past olovga qo'yib beramiz. Medlinni, shu zalatisk svet bo'lib pishadi. Ichida o'rtalari ham kartoshka pishib ketishi uchun. Kamikuslar bizga parvo qilmaysizlar. Mashaqqatsiz hunar yo'q, bexatosiz lashkar yo'q. Yuzlaringdan tabassum hech ham aramas. Так, oradan 3-4 daqiqa o'tdi. Bu qancha qopqog'i yopiq pishsa, yana ham podyom ko'taradi, yumshoqroq bo'ladi. Agar qopqog'i ochiq pishirilsa, quruq bo'lib, atroflari quruq qatib qoladi. Mana shunday. Mana shu holatda keyingilarni ham chiroyli qilib tayyorlay olamiz. Oxiriga. Так, endi bu ukrashenyasi har kimning ixtiyorida har qanday ukrashenya qilish. Biz hozir bir jarayonni ko'rsatamiz. Imkoni bo'lsa, damashning qattiq bo'lsa, undan-da nur ustiga a'lo nur bo'ladi. Bismillahirrohmanirrohim. Allohim yuzi bizni yorib qilgan. Vitaminga boy ham, ham to'yimli, ham yaxshi, i ham samiq g'lamli go'shtsiz. Albatta tayyorlab ko'rishlarni tavsiya qilamiz. Oilaviy menyularni o'stirish uchun, kundalik menyularni o'stirish uchun restoran O'zbekiston polari xizmatda va ta'zimda. Bizi videolarımızı görüp şirin komentere qoldirayotgan obunachilar ve like basıp tarqalishi yordam beragan obunachilarga addinni alohida o'zimiz minnatdorligimizni bildiramiz. Keyingi videolarda görüşkünce, lekin fukusnalarga cevap inşallah. Telegram kanalımızga tashabbuq qo'yiladi rasmli. Telegram kanalımız ham restoran O'zbekcha. Kam xarj.